Assalomu alaykum. 1 metrga 50 santimetrli bedana qafasimiz tayyor bo'ldi. Xudo xohlasa klientimizga xayrli bo'lsin. Ikkita suv nipili, tagida setkasi qalin Xitoy setkadan, yupqa emas. Oxirlari oldida setkalariga ham o'zgartirish kiritganmiz, qalinlashtirganmiz. Tepadan bedana solinadigan joyi osha-moshilik qilib qo'yganmiz, qulaylik bo'lishligi uchun. Paddonlari, axlatlariga paddonlari ham bor. Sig'imi 50 ta bedana sig'adi. Suv idishi, kamplik, hamma yog'i joy-joyida. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Narxini 350 ming so'mdan qilib beramiz.